Respublikamızning shahar, tuman markazlarida asosiy turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarining arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, bu yurtdoshlarimizning dasturxonlarini yanada to'kin bo'lishiga xizmat qilmoqda. Mavzuni muxbirimiz Toshkent shahridagi bozorlar misolida davom ettiradi. Navruz ayyomi munosabati bilan mamlakatimizning barcha dehqon bozorlarida aholini sifatli va oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash asosiy maqsad qilib olingan. Poytaxtimizdagi Askiya bozorining barcha savdo rastalarida 22 turdagi mahsulotlar aholiga qulay narxlarda sotilyapti. Men har doim shu Askiya bozoridan bozorlik qilaman. Mahsulotlari juda ham qoniqtiradi, narx-navolari ham, keyin hammasi ham polizdan uzilgandek yengidek turibdi. Aholining asosiy turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish maqsadida Mirzo Ulug'bek tumanining Navruz dehqon bozorida yetarli oziq-ovqat zaxiralari shakllantirilgan bo'lib, xaridorlarga peshma-pesh yetkazilmoqda. Farg'ona viloyatida yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib berish belgilangan. Hozirda belgilangan rejaga asosan 200 tonna kartoshka, 100 tonna sabzi, 100 tonna piyoz mahsulotlari zaxirasi yaratilgan bo'lib, Toshkent shahridagi Navruz dehqon bozoriga yetkazib berilmoqda va bayram oldi arzonlashtirilgan savdo yarmarkalarida mahsulotlar narxi belgilangan narxdan oshirilmagan holda aholiga sotilmoqda. Bundan bayram arafasida aholi kayfiyati ko'tarilmoqda. Qolaversa sotuvchilarga, yetkazib beruvchilarga bu bayram oldi alohida bir yaxshi kayfiyat ulashmoqda. Poytaxtimizning Mirobod dehqon bozorida ham poliz ekinlari, sarxil tropik mevalar zaxiralari bilan tuman aholisiga qulay narxlarda sotilmoqda. Bayram yarmarkalari poytaxtning 12 ta bozorida uzluksiz ravishda reja asosida tashkil etilishi belgilangan.